Bismillahirrahmanirrahim. İkinci dersimizin başlayımız. Bu, B harfi deyilir. Qayıq qoqşagan belgi keldi, pastda bitti nokta bo'lsa, onu B deymiz. Agar bu nokta tepeye chiqib qolsa, N bo'ladi. Agar tepada nokta ikkita bo'lsa, u T bo'ladi, uchta bo'lsa, S bo'ladi. Biz nokta bilan arab harflarini juda ham oson uslubda o'rganib olamiz. Qayıq qoqşagan belgi keldi, pastda bitti nokta B. Agar tepaga chiziqcha qo'ysam, ya'ni birinchi darsda o'tdik-ku, A bo'lar edi. Pastga tushib qolsa u chiziq, mana bunday. I bo'lar edi. Tepada 9 ga o'xshagan raqam kelsa u bo'lar edi. Tushunarli? Mana bu yerda alohida shakli, mana B, bu so'z boshida keladi, so'z o'rtasida keladi, so'z oxirida. Asosiysi, pastida bitta nuqta B deb aytaveramiz. Xo'p, mana pastga o'tamiz. Mana tepada chiziqcha kelsa nima edi? A. A B. Ha? A, B. Pastda bitta nuqta B. A, B degani ota degani. B, B. B, B. B ni asini cho'zamiz. Bu yerdan B ni asini cho'zamiz. Mana bu alif to'g'rimi? O'tuvdik-a. Alohida shakli, so'z o'rtasi, so'z oxirida deb. Qanday bo'lsa ham alif. B, B deb o'qiymiz. Ya'ni pastda nuqta keldi B, tepada chiziqcha kelsa A. Agar bu chiziqcha pastga tushib qolganda B deb o'qir edik. To'g'rimi? Ha, mana bu B, B. B, B. B ni to'xtatsak, ya'ni to'xtab talaffuz qilsak, shunda B ni tebratamiz. B, B. B ni asini cho'zamiz. Mana qoida berilgan. Alifdan oldingi harfning, mana bu alif. Oldingi harfning, mana harakati fatha bo'lsa, A tovushi cho'zib o'qiladi. Mana alifdan oldingi harfning harakati B. Ya'ni alifdan oldingi harf B turibdi. Agar mana shu harfning harakati A bo'lsa, shunda shu A ni cho'zib o'qir ekanmiz. Shunda B, B bo'ladi. Tushunarli-a? B, B. Yana ham soddaroq qilib aytsak, A keldi, A dan keyin alif kelib, alifni A, I, U, S bo'lmasa, hech qanday harakati bo'lmasa, shu A ni cho'zamiz. B, B bo'ladi. Mana bu yerda lug'atlar. A, B ota, B, B bu ham ota, B, B eshik degan. B, B. B ni tebratamiz. To'xtab qolsak. Pastda nuqta. Ikkala o'di ham pastda nuqta, demak, B, B bo'ldi. Tushunarli? Mana bu B ni boshda keladigan shakli. Mana bu alohida keladigan shakli. Tushunarli? B, B. Mana bu yerda yozilish. Ya'ni bu chiziqchadan tepada yozilar ekan. To'g'rimi? Nuqtani pastga tushirib qo'yamiz. Mana alohida shakli, so'z o'rtasida, so'z oxirida, mana bu so'z boshida, to'g'rimi? So'z o'rtasi, so'z oxirida mana. A B nima edi? Ota. B B bu ham ota. B B qilsak eshik bo'ladi, to'g'rimi? Bugungi darsimiz shundan iborat.